Yaxshimisan? Qalay bugungi makiyajim? Zo'r, ko'zingni yum. Nima qildingiz yana? Ko'zingni yum. Ko'zingni yum, o'sha tashlamoqchimisiz yana Yo'q, makiyajni? yo'q, ko'zingni yum. Ay, Ko'zingni yum, man sanga aytadigan gapim bor. Menga undan lo'qillab qarab tursang, aytolmasligim mumkin balki. Yum ko'zingni. Съёмка mizni o'chirib tashlamang. Xo'p, ko'zingni yum. Man seni sevaman. Borliging uchun. Doim yonimda, yaxshi yomon kunimda turganing uchun rahmat. O'ylab qarasam, 5 yil sevgimiz mobaynida erkaladim, seni xursand qildim, urushdim, xafa qildim, lekin rahmat degan so'z ishlatmagan ekanman senga. Ey, yig'lama, съёмка miz bor. Borliging uchun rahmat, jonim. Mana hech qanaqa sovg'a olishga vaqtim bo'lmadi. To'xtab tur. Hech qanaqa sovg'a olishga vaqtim bo'lmadi. Gul olib kelishga vaqtim bo'lmadi. Lekin ichimdan chiqayotgan gap. Man seni yaxshi ko'raman va sevaman. Yig'lama. Menga hech qanaqa sovg'angiz kerak emas. Yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Yig'lama.